Assalomu alaykum hammaga, do'stlar. Bugun 7-sentyabr, Xorazm avtomobil bozorindamiz. Xudo xohlasa, bugun sizlarga bir chetdan mashinalarni обзор larini bir qator ko'rsatib boramiz. Kanalimizda yangi bo'lsangizlar, obuna bo'lib qo'yinglar, layk bosib qo'yinglar videolarimizga. Zo'r zo'r videolar hali oldinda. Kichkinagina e'lon aytib o'tmoqchiman. Xo'p, 2026 yil 1-yanvardan boshlab avtoraqam, ya'ni avtomobillaringiz uchun avtoraqam baholari qimmatlaydi. Keyingi endi sizlar nomer olsangizlar, odlaringiz ham oshishlaringiz mumkin. Ya'ni nomer qistiralon joyina o'zlaringizni ism familiyalaringiz, odingizni qo'yib bilasiz. 6 son, 6 harf qo'yib bilasizlar. Odlaringizni bemalol yozdirib qo'ysangizlar ham bo'ladi. Viloyat nomini ham olsangizlar bo'ladi. Undan tashqari avtotransport vositalarini тонировка, sug'urta, hamma narsasini olib beramiz, do'stlar. Videoni tagida telefon nomerlarini qoldiraman. Bemalol telefon urib bog'lanaverasizlar. Sizlar uchun ajoyib baholarda xizmat ko'rsatamiz. Esa videomizni boshlaymiz. Oyimizning birinchi mashin bozori, sentyabr oyining 7-sentyabr. Birinchi chetdan ko'rib boraverasizlar. Quyosh bizlarga to'sqinlik qiladi albatta. Shu yerda hozir ko'rsatib o'tiraman ajoyib mashinalarni. Xo'p, Cobalt avtomobili, do'stlar. 2024 dedingiz, 2024. Benzinda ekan, ay? Benzinda. Yurgani? 4000 kilometr. 4000 yurgan. Краска родной. Родной. Tekshirtirib olaveradi akang. Bir poliklarimiz bor ekan, чехол larimiz yo'q. 4066 kilometr, avtomat коробка bo'ladi mashinamiz. Necha so'm deysiz buni bahosini? 160 million. Nomeringizni aytib bering. Kreditlar ham bor, hay? Yo'q, naqd. To'lga naqd bo'ladi. 1-2 so'm kelishtirib berasizmi? 93 93 36 036 0389. 0389. Telefon orasida bemalol. Ketdik navbatdagi Gentra. Kap ko'rasimdan. 2019 yil. Benzindamang? Benzinda. Краска lari? Краска lari yo'q, родной. Tekshirtirib olaverasiz. Yuklarimiz bor. Чехол lari, poliklari, avtomat коробка bo'ladi. 100 ming точно yurgani. Egaladan, do'stlar, mashina. Avtomat коробка, diskalari o'zini родной, покрышка balonida turibdi mashinamiz. Necha so'm deysiz buni? 145 ang. Nomeringizni aytib bering. Tamam. Aha. Ustanak kelib tekshirtirib olaveradi. 100% javob. 1-2 so'm bo'lsa kelishtirib ham berasiz. Mana, bemalol telefon orasida. Kredit? Kredit chiqadimi? Kredit chiqadi. Ikkilamchi bemalol telefon urib gaplashaverasizlar, do'stlar. Cobalt, Oq цвет, Midnight. Nomer yo'q, axay? Счёт справка, ana, do'stlar. 2 kunlik mashin. Necha so'm deysiz buni? 167. 167. Kelishtirib berasiz axir. Nomeringizni aytib bering. 99dan 960 18 46. Ikkilamchi hamma narsa bor. Kelishamiz. Telefon so'rayverasizlar. Midnight so'rab oldi uchun oq цвет idan avtomat коробка bo'ladi. Без пробег. Mana. 17 kilometr. Urganchdan salondan to'g'ri mashina bozoriga turibdi. Mana pultlar ham. Ko'raverasizlar. Qora minmas surg'allar uchun.